Assalomu alaykum hammaga. Ko'pchilik kutgan Lacetti va nihoyat bitta inshaalloh. Sizlar bilan bitta buni baham ko'ramiz dedi. Inshaalloh Lacetti'miz tayyor. Yangi ish jarayonlaridan qo'yib borayotgan edi, storiyalarda kuzatayotgan edinglar va xolisi mashinamizni idealni holatda emas, to'y yangi, juda ham ko'p odam so'ragan edi. Mashinani tonni bitkizdi. Üst ko'rinishi. Mashina absolyutni yangi 3000 km yurgan. O'sha Nukus shahridan kelgan akalarimizning mashinasi. O'sha yerdan o'zligi topib olib kelishgan ekan. Mashinaga gap yo'q ekan. Xullas, bu mashinada qilingan ishlarni sizlar bilan bitta-bitta sanab sizlarga ko'rsataman. Birinchi bo'lib ust qismida Diamond Devo bo'ladi. O'z Diamond Ablisovka alishdi, o'z Chevrolet edi. I yo'lni yaxshi yoritish uchun linza qo'ydi, Xenon bilan tepa pas bir xil yonadigan bo'ldi. I ust qismida Malibu 2 lyuk qo'yildi. Malibu 2 lyuk hozir endi sizlarga bitta ochib ko'rsataman, ochib. Orqasiga ham Devo emblemalari qo'yildi. Diamond yozuvlari, original yozuv o'zlari qatdanda top keptilar. Gap bo'lish mumkin emas. Xo'p, salonga kiramiz. Salonida jiddiy o'zgarish bo'lgan desam adashmayman, chunki neobichniy narsa qilingan. O'rtasi alkantarali sideniya qo'yilgan. Sideniyaga bitta baho berishingiz mumkin. Sideniya matoviy. Yangi sideniya qo'yilgan. Xo'p, sideniyamiz elektronni, polni full padisda ishlaydi. Включателni bu yerga qo'yib berganmiz. Включатели ham shu oq yonadigan qilingan. Mana oldi. Tizzani teglari chiqadi. Ko'pchilik tizzani tegi nimaga ishlaydi deydi. Bu oyoqni ortmaydi. Oyoq uzun okalarimizga zo'r qo'l keladi. Orqasi tor bo'lib qolmagan. Ko'pchilik tor bo'lib qoladi Mercedesni qo'ysa deydi. Naborot keng bo'lgan. Oldidan ham bemalol odam o'tiradi. Orqa tarafi ham keng bo'lgan. Bitta podlokotniklari bor. Xullas juda ham udobniy sideniya. O'zimizni iqlimga moslatib o'rtasi alikantara italyanski. Bu alikantaraga moslab eshikni ham o'rtachasini alikantara qilib berganmiz, patsetga qo'yib berganmiz. Alikantara mana shu taralishi yoqadi. Tabloni tepasi tarpetkani ust qismi ham original italyanski alkantarada bo'lgan. Ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli chiqqan. Pataloni ham xuddi shunga moslab alkantara qilib berganmiz. Pataloni ham alkantara. Lyukini pardasi ham alkantaradan bo'lgan. Lyukki rul knopkasiga ulab berganmiz. Yopilganda ham chut turadi. Zavodskoy deb bo'lib joyiga tushgan. Ko'rishingiz mumkin. Pardasi ham qattiq. O'ynab qolmagan alkantara tortganda. Xo'p, rul qo'yilgan. Rul o'sha har doimgidek, mashinachi o'tirib ola qoldi. Trendda hozir bu rulimiz. Bu ham italyanski alkantaradan tikilgan. Xrom joylari yo'qotilgan, black piano qilingan. Hop, nappa kojadan ishlangan, nappa eka koja. Qo'lni tepasi, qo'l ko'p ishlanadigan joyi nappadan qilingan. Choklari qoradan qilib qo'yilgan. Nappa bilan bir xil bo'lish uchun airbag emblemalarini urib berganmiz. Tablo patsvetki 221 dizayn. Mokri rang. Sababi alkantaralarimiz ham hammasi mokri rang. Sezayotgan bo'lsangizlar, alkantara mokri rangda, qora emas. Qora bo'g'ilib ketadi. Shuning uchun 9002 deyiladi bu alkantara nomi. Ko'pchilik mashinadan qiladi o'zi, ya'ni ko'pchilik deganimda Mercedes-Benz va Lamborghini ko'pchilik mana mashina alkantaradan qiladi. Biz bu alkantarani polni salonga qilib berganmiz, pastdi. Patologlari ham shundan bo'lgan. Atachenta bo'lib turadi, ko'rayotgan bo'lsangiz, mana taragan paytingizda ham atachentasi ketmaydi.
Bunu tarpetkiga qilinishining sababi zavodda o'zi 5 yil garantiya beradi alkantaraga qizarib ketmasligiga, o'zini holatini ushlab turishiga 5 yil garantiya beradi. Shunga shu alkantaradan ishlatilgan. Hop, gabarit chiroqlarini yoqamiz. Atsvetkalarimiz oq rangda bo'lgan, deflektorlar ham o'tdi. Hop, avarinkalar o'zini o'rnida. Hop, 221 soat qo'yilgan, mer soat, chetda nikkel. Xromlariga tushadigan qilib i klimat kontrol qo'yganmiz. Klimat kontrolni ham xrom ervingga qilganmiz. Dumaloq knopkalarda mana shu dumaloqlari bilan juda ham mos tushib turibdi. Yoq patsvetki bo'lgan. Hop, bu yoqda ham xrom knopka, abagreflarni xrom knopka qilganmiz. Endi mana shu skorsga ozgina to'xtalamiz. Skorsda jentraniki mana shuni bosib uriladi. Bunda bu bosilmaydi, chunki bu o'ng tarafga chiqadi. Xuddi o'zini skorsida ishlayveradi. Mana 1 2 mana bitta nam neutralka. Ni sal bosib turib, zadniga uriladi. Ni parkovkaga. Xullas mana mana shu o'zi zigzagida yuradi. O'zini zigzagida yuradi. To'g'ri qilinmaydi. Bir xilni qo'yib olmaydi deydi mana. Qo'ysa bo'ladi. 1.8 1.6 Lacetti'larimizga. Hop, kelgan akoprintlarni Diamond qilib berganmiz. Hamma patsvetkasini ko'rayotgan bo'lsangiz, hammasi Diamond bo'lgan. Nimaga Diamond qilyamiz? Bu Diamond dizayn o'lmaydi, modadan qolmaydi. Matviy chiqishi mumkin modaga, yoki daraxtli, yog'ochli, Black Piano, xullas har xil akoprintli modaga chiqadi, lekin Diamond babi hozir 15 yil bo'lgan bo'lsa, hali ham 15 yildan beri modada turibdi. Boshlaymiz, inshaalloh idealni chiqdi. Polni shimizalatsa qilib bitirganmiz. Esingizda bo'lsa, mana shu oldi grutigacha qilgan edik. Hamma eshigi, krilo, kapot, hamma chasti bo'lgan. Xolisi mashinamiz tayyor, egalari olib ketishyapti. Hop, lukini bitta ochib ko'rsataman sizlarga. Hop, lukini hozir pardasini ochdi. Zamok yoqish kerak. Pardasi ochilyapti. Endi lukni o'zini ochamiz va 3-chi pozitsiyani o'zinikini qo'yganmiz. Mana o'sha kayib beradigan narsasi mana shu. Pardasi chiqib keladi. Luk ham katta. Ular bemalol chiqib qolsa ham bo'ladi. Salon ichlari ham bemalol ko'rinadi. Luk setkasi tashqaridan ko'rinishi mana. Inshaalloh mashinamiz idealni chiqdi. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilasizlar. Lacetti ishqibozlari uchun juda zo'r video bo'ldi. Xo'p, o'zingizlarni fikringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Yoqqan bo'lsa bitta klass bosinglar, yoqmagan bo'lsa o'zingizlarni fikringlarni kommentda qoldiringlar. Baholisi Tiny House bundan zo'r yangiliklarni sizlarga qilib ko'rsatadi inshaalloh. Hali hammasi oldinda. Sog' bo'linglar, bizdan uzoqlashmanglar. Hammaga rahmat.